Mana bu turdagi issiqxonalar muammolarni yechimi sifatida ko'rilyapti fuqarolar tomonidan ham. Tumaniga shunaqa issiqxona qurilgan ekan. Shuni ko'ringlar deb taklif qilishdi bizga. Bizga qiziqqan joyimiz gaz yoqmasa, o'tin yoqmasa, ko'mir yoqmasa, qanaqa isitadi buni? O'shanga qiziqib keldik. Hozir ko'rdik mana. Hozirgi kunda mahallalardagi mavjud issiqxonalar zamon talablariga javob bermayapti. Agrostar issiqxonasi juda katta taassurot qoldirdi. O'tgan kuz-qish mavsumida issiqxonalarda mavjud isitish tizimlaridagi nosozliklar, ulardagi noqulayliklar juda katta muammolarga, juda katta xarajatlarga sabab bo'ldi. Mana bu turdagi issiqxonalar muammolarni yechimi sifatida ko'rilyapti fuqarolar tomonidan ham. Agarda mana shu tizimni Yangiyo'l tumanidagi aholi xonadonlariga joriy qiladigan bo'lsak, hosildorlik bir necha barobar oshadi va aholining daromadini ham ko'payishiga o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatadi.